Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Marsha Rastiyaz do'stlar. Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz mod o'rnatish haqida bo'ladi. Do'stlar, video boshlanishidan oldin aytaman, kanalga obuna bo'lib qo'yishdan chiqarmanglar. Xo'p, bo'lmasam boshlaydi, obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar. Xo'p, endi biz mana shu modi kartini skачать qilib olamiz. Xo'p, mana shu Play Marketga kirib, mana shu yerda yozilgan. O'qib olsanglar, agar modi karti skin для Minecraft deyilgan, sizlar mana shuna qilib yozsanglar, mana modi karti deganman. Xo'p, qo'ygan nomni yozmaganman, chiqarganman-da. Xo'p, mana shu Minecraftda agar skачать qilib bo'lgan bo'lsanglar, kirkataverasizlar. Xo'p, mana kirdik. Endi mana shu xohlagan modlaringni o'rnatishingiz mumkin. Xo'p, endi men hozir mana modni o'rnataman. Sanaga reklama chiqib qoladi. Nima bo'ladi? Voy. Nimadir bo'lib qoldi-da. Mayli, mashina qilamiz. Kirib olaylik shu modi kartiga. Mana kiryapti. Mana chiqib qolyapti. Bo'ldi, tushundim. Men internetda yo'qmagan ekanman. Esim qursin. Hammalar bo'ldi, kiryapmiz. Xo'p. Bu internet deyapti, bo'lmasdi, boramiz. O'qimagan ekanman, chiqib ketishdan oldin. Bo'ldi, endi esimizga keldi. Bo'ldi, mana. Yomon qatyapti-yu. Mayli. Biz mana qaniydi haligi modim? Mana ochilib olsin, mana. Mana shu modni skачать qilib, o'rnataman. Адресы вы слышали на маркете?